Assalomu alaykum va rahmatulloh aziz qadrdorlar. Bugun va nihoyat uzoq kutilgan kun. Assalomu alaykum deb nomlangan nashidimizga klip suratga olishni boshladik. Klipimiz 2 kun davomida olinadi va tez orada inshaalloh sizlarga taqdim qilamiz. Kuzatishni davom eting. Uzunoq dunyoning armonlaridan uyg'onib bilolning azonlaridan yo'lingizdan chiqib bir bor desam assalomu alaykum. Uzunuk dünyani armanlardan uyğanıp lanni azanlardan yolingizden çıkıp bir bora desem assalamu aleyke Mustafa Amin.